Migren, tripdan bir tiyin. Vahshiy ta'sir qilmas. Sizga kelgan bemorlar tripdan ta'sir qilmay qoldi deyishyapti. Menga azaldan ta'sir qilmagan boshidan. Assalomu alaykum azizlar. Bugun bizda ko'rikda amaliyotdan keyin Bekmurod vodiydan 11 yil davomida migren xurujlaridan aziyat chekib kelgan. Boshqa bemorlarimizdan farqli o'laroq bu yerda Bekmurodga hech nima yordam bermagan. O'sha tripdan lahab. Bir kunda 20 soatlik og'riq tasavvur qila olasizmi? 20 soatlik og'riq, undan 8 soatlik umuman chidab bo'lmaydigan dori va hech qanaqa konservativ davo triptanlar ham yordam bermagan afsuski. Davo izlab Turkiyaga ham chiqib kelgan ekanlar. U yerda ham hech bir yangilik bo'lmabdi. Shunaqami Bekmurod? Shunaqa, xuddi shunday. 11 yil davomida qanaqa o'tdi 11 yil? Operatsiyadan keyingi mana shu kunlar qanaqa o'tdi Bekmurod? 11 yil davomidagi azob yo'qoldi-da. Masalan, bemorlaringizdan 99% dan meni kuchliroq og'ridi. Chidash imkoniyati yo'q edi. O'zimni urib tashardim vaqt kelsa. Umuman menda chidash qiyin narsa edi. Mumkin, chunki sizga dorilar umuman ta'sir qilmaganda. Shuning uchun qolgan bemorlarga nisbatan sizda kuchliroq kechgan deya olmaysiz. Dorilar ta'sir qilmagandan keyin. Rosa qiynaladim. Operatsiya bo'lishini bildim, sirazi keldim. Sirazi operatsiya qildim, lekin zo'r. 17 kundan beri migren yo'q, xudo xolasa. Bunaqa bosh changallab, yo'q, qorong'uga kirib olib, 20 soatlab tashqariga chiqmaydigan og'riqlar yo'q. Yo'q, zo'r. Yaxshi. Bu endi 17 kunda. Mana bundan keyinchi deb so'rashadi. Bundan keyin faqat bundan yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa, lekin zo'r. Rahmat sizlarga. Salomat bo'ling. Boringlarga shukr. Salomat bo'ling. Juda ham xursandmiz Bekmurod, siz uchun yaqinlaringiz sizni tabriklaymiz. Sog'lom, sifatli hayotga qaytgansiz. Xudo xolasa. Hamma duo qilyapti, ota-onam hammasi duo qilishadi. Rahmat. Salomat bo'lsin.